Mani ismim Aynidin Murodiy. Aslında Samangon viloyatiga tug'ilganman. Maktabimni Mazor Sharifga xatm etdim. Undan sonra Hindistonga ketdim. Masterlik darajasiga jamiyatshunoslikda ta'sirotimni xalos etdim. Ammo aslında u yerga ketib tano hadaf ketish o'qib diplom ketirmoq emas. Uni agar xohlasak Afg'onistonda ham qo'lga kiritamiz. U yerga ketib tano dars emas, yoniga o'sha mamlakatni, farangini, o'sha yerga bo'lgan peshraflarini o'rganib pas Afg'onistonga kelib bu yerga tatbiq etishi kerak. Mana shu silsilaga men ham Hindistonga darslarimni yoniga bir tadod ijtimoiy faoliyatlar bor edi. Daxili va xorijiy NGO'ga Hindistonga ishlatib bilan ham ishladim. Hozir Afg'onistonda rasmiy bir shaklda bir o'zal pantunda oma irtibotlari mas'uli bo'lak ishlayman va uning yoniga ham bir tadod ijtimoiy faoliyatlar muxtalif bashlarga qilib kelyapman. Ijtimoiy bashga qilgan faoliyatlarim ko'prog'i baxshi shu bolalar adabiyotiga irtiboti bor, baxsh degasi ham sihat, sol borishga irtiboti bor. O'sha koronani shiddati bo'lgan vaqtda Afg'onistonga 3 yo 4 oy karantinga edigiga ko'proq mutolaa bilan, tahqiqot bilan, o'sha kitobxonlik bilan, mushalam bilan mashg'ul edik va familiya bilan bir joyga vaqt o'tkazdik. Bu yerga ishlalmadik, o'sha programmalar ki pantunga bor edi, baribir pesh etsaydik, o'shalarni pesh etolmadik. Barnoma ijtimoiy ki katta shaklga planlagan edik, ularni hammasiga qilmog'i moni bo'ldi. Faoliyatlarimdan biri ham baxshi shu bolalar adabiyotiga ishlaymiz. Bu yerga o'sha mantiqaga yashayman, bu yerga kitoblarni Kobuldan olib ketgan edik. O'sha korona fosli nimani ijtimoiyni nazarga olib, o'shani atfonlarga taqsim qildik. Ularga o'qitishiga tashviq qildik. Kitob o'qimoqni foydasi nima bo'lganini ularga tashriq qildik. Afg'onistonda muammolar juda ham ko'p. Avvalin muammo ki bizda bor tinchlik va amniyatdir. Hech kim o'z jonidan, o'z molidan amniyatga emas. Bu masala ki muammo xeyli katta, men fikr etaman, masala bekorlik. Ki bu yerga mana shu noamliklar, mana shu janjallar min nazarimga hammasi shu bekorlikdan keladi. Agar javonlar vaqti ki maktabdan forig' bo'ladi, bilim yurtidan yoki donishgohdan forig' bo'ladi, agar bularga bir ish topilsa, bular o'sha bilan mashg'ul bo'ladi. Xohlamaydiki muxtalif bir alternativ yoki bir baxsh ediga u yerga o'zlariga topsa, davlatimiz bizani, tijorlarimiz kasoyki polisi tuzatadilar. Nazar va nufuz qandoq bularga ish topib beradi. Muammo ideyaki xeyli muhim, bizani ma'rif tizimimiz voqean xeyli mushkul, xeyli mushkuli bor. Xususan davlati maktablarga qarasak, umuman agar qariyalarga qarasak, ularga ba'zi qariyalarga ketdim. Hadafim shu ediki bir koronani ularga bir yaqindan ko'rsamki, korona qandoq bularni zindaliklarga ta'sir ketirgan va duvim sababida asl hadafim mana shu ma'rifni ko'rmoq edi. Bu yerga bularni bolalari maktab o'qiyman, o'qimasdimi? Voqean u yerga yo'q, Afg'onistonda nufusi taqriban 70% qariyalarga yashaydi. Ammo bularga ma'rif sayi yo'q, maktab yo'q. O'sha mas'ul kishilar, mana shularga tavajjuhlari bo'lsa, bizani manobimiz, maodindan tutib, manobiy obiy hammasi bizaniki xeyli ko'p. Qilalamizki bir muddat ko'toqa kishvarimiz peshraft bo'lsa, oromlik kelsa, bashaklik mana shu manbalardan yaxshi istifoda bo'lsa, mana shu qayg'urgan o'sha muammolarga bir o'shalarga diqqat ketirsa, ular hal bo'lsa, inshaalloh Afg'onistonda tusalganiga mani umidim bor. Afg'oniston bir kishvari kasril millatdir, ya'ni muxtalif qamlardan, millatlardan bor, qamlardan bor. Agar bular bir joyga bo'lsa, shoyista solarlik o'rtaga kelsa, o'sha nafarki gapni biladi, ishni biladi, o'sha ishni ustiga kelsa, albatta mana shular men fikr etaman, hammasi hal biladi va bir millat bilamiz, vaqti bir millat bo'lsak, voqean sulh ham keladi, ish ham keladi, hamma zot bizlarga keladi. Agar men oyandagi Afg'oniston jumhur raisi bo'lsam, avvalin hadafim shuki, xohlamanki men Afg'onistonda umum farqli hamma millatlarni rais jumhuri bo'lsam, bir muxtas bir millatga bo'lsam, donishmandlar bor, muhaqqiqlar shu jamiyatga ishlaydi, o'sha jamiyatdagi muammolar bor, ularning mashvaralari bilan
nima aytishi kerak, aytdiki, sulh bor, tinchlik bor, ishsizlik bor, hamma bu muammolarni cho'zishga kuchish etaman. Xohlamanki Afg'onistonda o'sha Osiyoga bir joygosi bo'lsin, albatta siyosiy lihozdan, farhangiy lihozdan bo'lsin, iqtisodiy lihozdan bo'lsin, mustaqil, orom, obod bir Afg'oniston bo'lsin.